Efirde Azadlık Radyosu, assalamu alaikum. Toshkentda soat 7, bugun 13 fevral çarşamba, Azadlikda kechki jonli eshitirish taqdimoti bilan Farrux Yusufiy va Barno Anvar bugungi dasturimizda. Chilonzor buyum bozorida Abu Saxiy va Bek Baraka bozorlari tadbirkorlarining mollari saqlanayotgan omborlar yonib ketdi. 150 kvadratda sqvat yongan, juda kiyim-kechak, shunaqalar. Prezident Karimov borayotgan samolyotni kuzatganlikda ayblangan toshkentlik sobiq aviadispetcher Vladimir Lapanovning teleskoplari musodara qilindi. Ну они говорят вроде бы, что он телескопы хочет использовать за самолетом Каримова сидеть, но это же глупо, понимаете, это чушь. Pokistonning Al-Huda Islomiy bank rahbari O'zbekistonda Islomiy bank xizmatini ochish imkonini o'rganishga urindi, ammo xulosasini ochiqlamadi. Moskvada noqonuniy muhojirlarni aniqlab qo'lga olish vakolatiga ega bo'lgan ko'ngilli drujinalar tashkil qilinadigan bo'ldi. Shuningdek, bugun bahs maydoni eshitirishni ham tinglaysiz, unda yoshlar o'rtasidagi Navoiyxonlik masalasida tortishuv boradi. Yoshlarning hammasida qo'lda telefon odnoklassniki, Alisher Navoiyni o'qigandan ko'ra bronz statusini bezatganlari yaxshiroqda. Avvaliga shu soatgacha olingan xabarlar bilan Farrux Yusufiy tanishtiradi. Marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Turkmanistonlik hamkasb Qurbonqulli Berdimuhammedovni Toshkentga rasmiy tashrif bilan kelishga taklif qilgan. Ikki davlat rahbarlari seshanba kuni telefon orqali suhbat qilgani to'g'risida Interfax Qozog'iston agentligi xabar qildi. Agentlik Karimovning O'zbekiston qo'shni Turkmaniston bilan to'laqonli muloqotni rivojlantirishga katta ahamiyat qaratadi degan so'zlaridan iqtibos keltirmoqda. Telefon suhbatida prezidentlar ikki davlat o'rtasida diplomatik aloqalar o'rnatilganining 20 yilligi munosabati bilan bir-birini tabriklagan O'zbekiston bilan Turkmaniston o'rtasida yillar davomida yechilmay kelayotgan muammolar orasida chegara bilan bog'liq kelishmovchiliklarning dolzarb bo'lib qolayotgani aytiladi. Toshkentga bo'lajak tashrif sanasi diplomatik kanallar orqali kelishib olinishi aytilmoqda. Qirg'iziston tashqi ishlar vaziri Erlan Abdullayev 11 fevral kuni O'zbekistonning yangi favqulodda va muxtor elchisi Komil Rashidov bilan uchrashib, undan ishonch yorliqlarini qabul qilib oldi. Bu haqda Qirg'iziston tashqi ishlar vazirligi xabar qilmoqda. Uchrashuvda Qirg'iziston vaziri ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni rivojlantirish Bishkek uchun ustuvor masala ekanini ta'kidlagani ham aytiladi rasmiy xabarnomada. O'z navbatida Toshkent elchisi O'zbekiston-Qirg'iziston hamkorligini jadallashtirish yo'lida qo'ldan kelgancha harakat qilishini ta'kidlagan. O'zbekistonning qo'shni respublikaga yangi elchini yuborishi ikki mamlakat o'rtasida chegara bilan bog'liq masalalar yuzasidan kelishmovchiliklar kuchaygan paytga to'g'ri kelmoqda. O'tgan oy boshida O'zbekistonning So'x eksklavi bilan Qirg'izistonning Botken viloyati o'rtasidagi chegarada mojaro chiqqan edi. Natijada ikki davlat chegaralari qariyb bir oy davomida yopiq qoldi. Bu Ozodlik radiosi. Londondagi Sotheby's qarorgohida 4 mart kuni boshlanib bir hafta davom etadigan kimoshdi savdosida o'zbekistonlik 4 nafar rassomning asari sotuvga qo'yiladi. Sotuvga qo'yilgan asarlar orasida Sir xalq rassomi Rahim Ahmedov mo'yqalamiga mansub rang tasviri asarlari ham bor. Sotheby's kimoshdi savdosiga bu asarni taqdim qilgan Toshkentdagi Meros antikvar savdo uyi bergan ma'lumotga ko'ra, Londondagi tijoriy ko'rgazmada zamonaviy o'zbek rassomlari Murod Qoraboyev, Jamol Usmonov va Aleksandr Barkovskiyga oid rang tasvir asarlari ham sotuvga chiqariladi. Londondagi kimoshdi savdosida ilk bor sotuvga qo'yilayotgan o'zbek rassomlari asarlari Markaziy Osiyo va Kavkaz san'ati ko'rgazmasi doirasiga kiradi. Sotheby's kimoshdi savdosida sotilishi kutilayotgan o'zbek rassomlarining asarlari Toshkentdagi Meros antikvar uyiga tegishlidir. Meros antikvar uyi O'zbekiston prezidentining qizi Gulnora Karimova yetakchiligidagi O'zbekiston madaniyati va san'ati forumi jamg'armasining bir qismidir. Xalqaro xabarlar. AQSh prezidenti Barak Obama Amerika uchun Afg'onistondagi urush 2014 yil oxiriga qadar yakunlanishini e'lon qildi. Seshanba kuni amerikaliklarga qilgan yillik murojaatida Obama kelasi bir yil davomida Afg'onistondan 34 ming amerikalik askar uyiga qaytarilishini bayon qildi. Bu bilan Afg'onistondagi AQSh qo'shinlari soni ikki barobardan ko'proqqa kamaytiriladi. 2014 yilda qo'shinlar soni yanada qisqartirilib, Afg'onistondagi urushimiz yakuniga yetadi, dedi AQSh rahbari. Obama Al-Qoida terrorchi tarmog'i
tarmog'idan soyasi qoldi xolos deya qo'shimcha qildi. AQSh prezidenti shuningdek Eron yetakchilarini yadroviy buhronni diplomatik yo'llar bilan hal qilish urinishlarini davom ettirishga chaqirdi va xalqaro hamjamiyat Islomiy respublikaning yadroviy qurolni qo'lga kiritishiga yo'l qo'ymaydi deya ta'kidladi. Obama Shimoliy Koreya seshanba kuni amalga oshirgan yadroviy sinovini qoraladi hamda AQSh va Rossiyaning atom qurollari arsenalini yanada kamaytirish harakatlarini davom ettirajagini va'da qildi. Atom energiyasi xalqaro agentligi vakillari Tehronda Eron rasmiylari bilan muzokara boshladi. Bugun boshlangan muzokaralar oldidan Eron tashqi ishlar vazirligi Tehron va xalqaro agentlik Eronning yadroviy huquqlarini tan oladigan har tomonlama kelishuvga erisha olsa, xalqaro inspektorlar Parchindagi harbiy inshootni borib ko'rishlari mumkin deya e'lon qildi. AEX Parchindagi harbiy bazada yadroviy qurol ishlab chiqarishga oid faoliyat olib borilayotgani ehtimoli borligini aytib keladi. Eron esa atom qurolini ishlab chiqarishga harakat qilmayotganini ta'kidlaydi. AEX bosh inspektori Herman Nakaerts agentlik vakillari Eron bilan kelishmovchiliklarni hal qilish uchun qo'ldan kelgancha harakat qilishini va'da qildi. AEX vakillarining Tehronga safari 26 fevral kuni Qozog'istonda bo'lib o'tishi kutilayotgan Eron bilan 6 yetakchi davlat o'rtasidagi muzokaralardan oldin amalga oshmoqda. Qirg'iziston muxolifatidagi Atamakan partiyasi tarafdorlari parlament komissiyasi mazkur partiya yetakchisini 2 yil avvalgi tartibsizliklar paytida kafandozlik qilganlikda ayblaganiga qarshi norozilik namoyishiga chiqdi. Chorshanba kuni Qirg'iziston parlamenti binosi oldida 3000 ga yaqin odam to'planib, komissiya chiqargan rezolyutsiyani bekor qilishni talab qildi. O'tgan hafta parlament maxsus komissiyasi 2010 yil aprel oyida prezident Qurmonbek Bakiyevni hokimiyatdan olgan namoyishlar paytida marodyorlik hollari yuzasidan o'tkazilgan tekshiruv bo'yicha rezolyutsiya qabul qilgan edi. Ozodlikda shu soatgacha olingan xabar va yangiliklar bilan tanishdingiz. Boshqa xabarlarimiz esa veb-saytimizda. Veb-saytimizga marhamat qiling, www.ozodlik.org. Hozir esa bugungi dastur uchun hozirlangan xabar va lavhalar taqdimotiga o'tamiz. 9 fevraldan 10 fevralga o'tar kechasi Chilonzor buyum bozorining bir necha omboriga o't tushdi. 3 soat davom etgan yong'in oqibatida tadbirkorlarning omborda saqlanayotgan tovarlarning hammasi yonib kul bo'lgani aytilmoqda. Bu omborlarda Abu Sahi va Bek Baraka bozorlari tadbirkorlarning mollari saqlangan aytildi. Boshqa tafsilotlar bilan Sadir Nashur. Joriy yilning 10 fevraliga o'tar kechasi Chilonzor buyum bozorining omborlarida chiqqan yong'in bir zumda hamma narsani kul qildi. Bu haqda Ozodlikka ismi sir qolish sharti bilan va mikrofonsiz gapirgan bozordagi savdogarlardan birining aytishicha, yong'in yarim kechasi boshlangan. Yong'in ko'lami rosa katta bo'ldi. Hech kim bu yong'in qanday chiqqanini bilmaydi. Ba'zilar atayin o't qo'yilgan deyishyapti. Ba'zilar elektr simlardan o't chiqqan deyishyapti. Lekin rosa yomon bo'ldi. Ertalab kelgan tadbirkorlar kultepani ko'rib dod solishdi. Bittasini yuragi yomon bo'lib qoldi. Skori keldi. Juda ko'p mol bor edi-da. Deydi tadbirkor. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasiga qarashli yong'in xavfsizligi bo'limining o'zini tanishtirmagan xodimi Ozodlik muxbiriga yong'inning 3 soat davomida o'chirilganini bildirdi. Bu katta yong'in bo'ldimi o'zi? Na o'ziga yarasha, ha? Yo, nechiga bir gektari qancha nimasi? Nimalar yondi? Yo, gektar emas, bir 150 kvadratda sklad yongan. Nimasi bordi skladlarda? U buyumlari bormi, nimasi bordi? Shu kiyim kecha shanaqalar. Ha, bir kuyib ketdimi endi bu tadbirkorlar qancha zarar ko'rdi? Bu hisob qilindimi endi bu narsa? Yo, uni hali o'sha ko'rilyapti, rasmiyni ketyapti, rovodi bilan birga edi. Rovodi prokuratura bilan qilinyapti, hali unga anaqa qilingani yo'q hali. Bu to'xtamga hali kelingani yo'q, hali unga vaqti bor. Yo, endi sababi yong'inni sababi nima? Endi qasddan o't qo'yishmi yoki hali? Yo, sabablarini ham yo'q, hali qasddan o't qo'yish degan gap so'zlari qasi yo'q. 10 kun ichida shu narsani oxiriga yetkiladi, 10 kun muhlatimiz bor. Dedi poytaxt yong'in xavfsizligi bo'limi mulozimi. UzNewsNet saytining yozishicha, bu omborlarda Abu Sahi va Bek Baraka bozorlarida ishlaydigan tadbirkorlarning mollari saqlangan va bu mollarning hech qanday hujjati bo'lmagani mol egalarini kuyib ketgan mollari uchun tovon olish imkonidan mahrum qoldirgan. 8 fevraldan buyon Toshkentdagi Abu Sahi shirkatida prokuratura, bojxona va xavfsizlik xizmati xodimlaridan iborat maxsus guruh tekshiruv o'tkazmoqda. 5 kundirki kompaniyaning xorijdan yuk tashish va uni rasmiylashtirish markazi yopib qo'yilgan. Taftish boshlanganidan so'ng Abu Sahining chet eldan keltirilgan tovarlari saqlanadigan barcha omborlariga qulf osilgani aytiladi.
ismi sir qolishini so'ragan Chilonzor buyum bozorida ishlaydigan tadbirkor taxminicha Abu Sahi faoliyati ustidan tekshirish boshlangani va shu shirkat tadbirkorlarining Chilonzor buyum bozoridagi omborlariga o't ketishi orasida aloqadorlik borligini ehtimoldan soqit qilib bo'lmaydi. Ozodlik to'lqinlarida siz demak 9-fevraldan 10-fevralga o'tar kechasi Chilonzor buyum bozorining Abu Sahi va Bekbaraka bozorlari tadbirkorlarining mollari saqlangani aytilgan bir necha ombori yonib kul bo'ldi. Ozodlik bu voqea tafsilotlarini o'rganishda davom etadi. Ayni paytda O'zbekistonda bozorlarda kechayotgan voqea hodisa barcha jarayonlarni ozodlik yoritishga harakat qilib bormoqda. 1-fevraldan boshlab O'zbekistonda fuqarolar uchun xorijiy valyutani naqd ko'rinishda ayirboshlash taqiqlangandan buyon bu taqiq mamlakatdagi barcha bozorlarga o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. www.ozodlik.org veb-saytiga kirsangiz, Toshkentdagi bozorlar, bundan tashqari respublika bozorlaridagi vaziyatga bag'ishlangan lavhalarimiz bor. Bundan tashqari 1-apreldan boshlab O'zbekistonda joriy etiladigan import chekloviga oid qarorning matnini Ozodlik o'z manbalari orqali qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Hozirda internet nashrlarida chop etilmagan va bizga Ozodlik tahririyati kelib tushgan bu qarorning mazmuni ham veb-saytimizda www.ozodlik.org. Hozir esa Toshkentdan olingan boshqa bir xabar tafsilotlariga o'tamiz. Toshkentlik pensioner, sobiq aviadispetcher Vladimir Lapanov o'zi yasagan teleskop orqali O'zbekiston prezidenti Islom Karimov uchgan samolyotni kuzatganlikda ayblanmoqda. Mana shu ayblov bilan uning uyiga borgan ichki ishlar xodimlari Lapanov o'zi yasagan 3 ta teleskopdan bittasini musodara qilgan. Teleskop musodara qilinayotgan paytda Vladimir Lapanovning uyida bo'lgan inson huquqlari faoli Vladimir Husaynovning ozodlikka aytishicha, militsionerlar uydagi 3 ta teleskopdan eng kichigini musodara qilishgan. Я лично сам присутствовал, я могу сказать, там работник уголовного розыска, который забирал телескоп. Lapanov teleskop yasashga qiziqadi, ammo uni prezident samolyotini kuzatgansan, chunki sening uying aeroport yonida deb ayblashdi. Bu juda kulgili ayb. Lapanovning uyida teleskop borligini 8-fevral kuni uning uyiga kelgan sud ijrochilari ko'rib qolib, tezda kerakli joyga ma'lum qilishgan, deydi Vladimir Husaynov. Ну они говорят вроде бы, что он телескопы хочет использовать, предполагают они, да? За Самарадан Каримова сидит, но это же глупо, понимаете, это чушь. Sud ijrochilari Lapanovning uyiga qo'ydi chiqdi borasidagi mahkama qarorini ijro qilish uchun kelishgan. Lapanov xotini bilan ajrashgani bilan bog'liq meros bo'lish muammosini hal qilgan. Sud ijrochilari chaquvdan keyin yetib kelgan militsionerlar masalaga anchayin jiddiy yondashishgan. Suhbatdoshga ko'ra, militsionerlar musodara qilgan teleskopga mergan miltiq durbini, ya'ni оптик прицел o'rnatilganini iddao qilishgan. Техника там прицел, что ли, военный или какая-то оптика? Да, у него было 3 телескопа. Bu endi g'irt yolg'on. Hech qanaqa optik prisel bo'lmagan. Lapanov havaskor teleskop ustasi. Olib ketilgan teleskop hali bitmagan ham edi. Teleskopni musodara qilgan militsionerlar bu borada akt ham tuzishmadi. Keyin akt tuzamiz. Hozir biz bu teleskopni tekshirishimiz kerak, deya olib ketishdi, deydi suhbatdosh. Дайте акт, вы обязаны акт дать. Он сказал, акт мы дадим. Ну, фактически они ничего не дали, просто забрали телескоп маленький, уйдет. Mirobod tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari Lapanovga tegishli 50 marta katta qilib ko'rsatadigan teleskopni olib ketayotib, siz prezident samolyotini bu teleskop vositasida ta'qib qilgansiz, deb ta'kidlashgan. Davlat aloqa nazorati xodimi Ridat Fathullining Ozodlik radiosiga bildirishicha, O'zbekistonda aeroportga yaqin radiusda elektron teleskoplar va radio to'lqin uzatuvchi boshqa uskunalardan izinsiz foydalanish taqiqlangan. Ayni paytda mulozim analog rusumdagi oddiy qo'lbola teleskopning uchoqlar harakatiga qanday zarar berishi mumkinligi haqidagi savolimizni javobsiz qoldirdi. Toshkentlik havaskor teleskop ustasi Vladimir Lapanov Mirobod tuman militsiyasi nazarida prezident uchadigan uchoqlarni qasddan kuzatgan. Endilikda bu teleskop terrorchilikka yordam berishning ehtimoliy vositasi sifatida taftish qilinmoqda. Bu o'rinda Lapanovning aviadispetcherlikdan pensiyaga chiqqanligi omili ham unga qarshi ishlashi mumkinligi aytilmoqda. 1999-yil fevral portlashlari va 2005-yildagi Andijon isyonidan keyin O'zbekistonda terrorchilik masalasida hushyorlik anchayin kuchaygani kuzatildi. O'tgan yili O'zbekistondagi dorixonalarga bir kishiga 5 gramdan ortiq marganchovka sotish taqiqlangani haqida gap tarqaldi. Marganchovkadan qo'lbola bomba tayyorlashda foydalanish mumkin bo'lganligi uchun rasmiylar uning savdosini cheklagani aytilgan edi. Toshkentdagi prezident korteji o'tadigan yo'llardagi daraxtlar terrorchilar yashirinishi mumkin degan xavotirda kesib tashlangan edi.
Ozodlik to'lqinlarida siz demak Lapanovni jiddiy ayblov bilan ayblanishiga sabab bo'lgan va prezident Islom Karimovning samolyotini kuzatishi mumkin bo'lgan deb hisoblangan teleskopning qanaqa ko'rinishda ekanini bilmoqchi bo'lsangiz, veb-saytimizga kiring, www.ozodlik.org Toshkentdagi manbalar ushbu teleskop fotosuratini bizga yo'llagan, biz uni chop etganmiz. Hozir esa shu soatgacha olingan ba'zi muhim xalqaro xabarlar bilan tanishing. AQSh prezidenti Barak Obama Amerika uchun Afg'onistondagi urush 2014-yil oxiriga qadar yakunlanishini e'lon qildi. Seshanba kuni amerikaliklarga qilgan yillik murojaatida Obama kelasi bir yil davomida Afg'onistondan 34 ming amerikalik askar uyiga qaytarilishini bayon qildi. Atom energiyasi xalqaro agentligi vakillari Tehronda Eron rasmiylari bilan muzokara boshlaydi. Bugun boshlanishi kutilayotgan muzokaralar oldidan Eron tashqi ishlar vazirligi Tehron va xalqaro agentlik Eronning yadroviy huquqlarini tan oladigan har tomonlama kelishuv erishilsa, xalqaro inspektorlar Parchindagi harbiy inshootni borib ko'rishi mumkinligini e'lon qildi. Rim papasi Benedikt 16-chi iste'foga ketish niyatini bildirgandan beri ilk bor jamoatchilik oldida ko'rinish berdi. Chorshanba kuni Vatikanda chiqish qilgan papa o'z qarorining naqadar jiddiy ekanini anglashini, lekin shu bilan birgalikda ruhiy va jismoniy ahvoli yomonlashib borayotganini ham yaxshi his qilishini ta'kidladi va o'z qarorini cherkov manfaati uchun muhim deya bayon qildi. Ozodlikda shu soatgacha olingan ba'zi muhim xalqaro xabarlardan tanishdingiz. Ozodlik radiosi internet sayti manzili www.ozodlik.org. Yana O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayoti uchun muhim bo'lgan ba'zi lavhalar taqdimotiga o'tamiz. Pokistonning Al-Huda nomli islomiy bank va iqtisodiyot markazi rahbari O'zbekistonning Hamkor banki kengash raisi bilan Toshkentda uchrashdi. Muhammad Zubayr Mug'al tashrifidan maqsad O'zbekistonda islomiy bank xizmatlarini tashkil etish imkonini o'rganishdan iborat ekanini aytdi, ammo ushbu safarining xulosasini hozircha jamoatchilikka ochiqlamadi. Pokistonning Lahor shahrida joylashgan Al-Huda Islomiy bank va iqtisodiyot markazi rahbari Muhammad Zubayr Mug'al O'zbekistonning Hamkor banki kengashi raisi Ikrom Ibrohimov bilan uchrashganini Pokistondagi internet nashrlari 12 fevral kuni xabar qildi. Muhammad Zubayr Mug'al Ozodlik bilan suhbatda safaridan maqsad O'zbekistonda Islomiy bank xizmatlari istiqbolini o'rganishdan iborat ekanini aytdi. Actually, Hamkor Bank and some other banks are working with Islamic Development Bank. Hamkor Bank va boshqa banklar Islom taraqqiyot banki bilan ish olib bormoqda. Ular o'z bank tizimida Islomiy bank xizmatlari yo'lga qo'yishni xohlaydi. Men O'zbekistonga Islomiy bank xizmatlari istiqbolini o'rganish uchun safar qildim. Chunki Qozog'iston va Ozarbayjonda allaqachon bir necha Islomiy bank faoliyat olib bormoqda, dedi Huda Islomiy bank va iqtisodiyot markazi rahbari. O'zbekistonga safari chog'ida Hamkor bankdan boshqa moliya tashkilotlar Islomiy bank tizimi bilan shug'ullanayotganini ko'rmaganini aytgan Muhammad Zubayr Mug'al Islomiy bank xizmatlari O'zbekistonda rivojlanib ketishiga shubha qilmasligini aytdi. Prospects of Islamic banking in Uzbekistan is very very high because Uzbekistan have a very big name in Muslim world. O'zbekistonda Islomiy bank xizmatlari istiqboli juda yuqori. Chunki O'zbekiston islom dunyosida katta nufuzga ega. Bundan tashqari O'zbekiston aholisining aksari musulmon. Shu bois ular Islomiy bank xizmatidan foydalanishni xohlaydi, dedi Muhammad Zubayr Mug'al. Al-Huda Islomiy bank va iqtisodiyot markazi sarmoya yotqizish bilan shug'ullanmaydi. Ammo markaz Islomiy bank xizmatlarini yo'lga qo'yish bo'yicha maslahat berish, treninglar o'tkazish bilan shug'ullanib kelmoqda. Al-Huda Islomiy bank va taraqqiyot markazi dunyoning qator davlatlarida 500 dan ortiq treninglar o'tkazgan va o'nlab loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. Muhammad Zubayr Mug'al agar O'zbekistonda Islomiy bank xizmatlari yo'lga qo'yilsa, yaqin sharq davlatlari sarmoya yotqizishiga shubha qilmasligini aytdi. I think so some people from the Middle East they can invest in Uzbekistan for Islamic banking as they did in Kazakhstan. Menimcha yaqin sharqda ayrim kishilar Qozog'iston kabi O'zbekistonda ham Islomiy bank xizmatlari tashkil etish uchun sarmoya yotqizish haqida o'ylamoqda. Qozog'istonda faoliyat yuritayotgan Al-Halol banki asosan Birlashgan Arab Amirliklari sarmoyasi hisobiga ochilgan, dedi Al-Huda Islomiy bank xizmatlari va iqtisodiyot markazi rahbari. Islomiy bank xizmati oddiy bank xizmatidan nimasi bilan farq qilishi to'g'risida muxtasar tushuncha berish uchun Shvetsiyada yashayotgan bank sohasi mutaxassisi Shuhratdan Islomiy bank xizmati nimaga asoslangani haqida gapirib berishini so'radik. Islomiy bank oddiy bankka o'xshaydi, faqat ishlash prinsiplari boshqacharoq.
Masalan oddiy bank sizga 100 so'm pul beradi, u 100 so'mga foiz qo'yadi, masalan 5%. Ya'ni bir yildan keyin siz 105 so'm qaytarib berishingiz kerak. Banka farqi yo'q, masalan, pulni yo'qotasizmi yoki proyekt yomon bo'ladimi, foydasi bo'lmasa farqi yo'q. Ya'ni bu 105 qaytarish kerak. Islomiy bankda asosan musharaka va mubaraka kontraktlar deyiladi. Sherikchilik kontrakt. Masalan, biz ikkalamiz kelamiz, kelishamiz. Men bank, siz klient, sizning proyektingiz bor. Mana men sizga 100 so'm beraman, foydasini bo'lishamiz. Masalan, senga 80%, menga 20%. Ya'ni bu yerda foydasi bo'ladi. Pulni taniga foiz qo'yilmaydi. Uni foydasidan bo'lishadi, ya'ni sherikchilik. Deydi o'zbekistonlik mutaxassis. Shuhrat, O'zbekistonda islomiy bank tizimi rivojlansa, mamlakatga xorijiy sarmoya oqimi ko'payishi mumkinligini ehtimoldan soqit qilmadi. Ayni paytda u O'zbekistonda islomiy bank xizmatlarini yo'lga qo'yishda Fors ko'rfazining boshqa davlatlari bilan ham maslahat qilinsa, foydadan xoli bo'lmasligini aytdi. O'zbekiston islomiy banki haqida. Faqat Pokiston bilan emas, balki Eron, Bahrayn va Fors ko'rfazidagi davlatlar bilan konsultatsiya qilsa ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Chunki bu davlatlarda islomiy bank tajribasi katta. Ular islomiy bank ishida bo'lgan problemalarni ko'pchiligini hal qilmagan, lekin qanday hal qilish yo'lini bilishi mumkin. O'shaning uchun Fors ko'rfazidagi davlatlar bilan hamkorlik yoki tajriba almashtirsa, O'zbekiston banklariga foyda bo'lishi mumkin. Dedi bank sohasi mutaxassisi Shuhrat. Ayni paytda Al-Huda Islomiy bank va iqtisodiyot markazi rahbari Muhammad Zubayr Mug'al yaqin fursatda O'zbekistonga yana safar qilishni rejalayotganini aytdi. Demak, Pokistondan kelgan bu banker Muhammad Zubayr Mug'al O'zbekistonda hamkor bank va boshqa banklar rasmiylari bilan suhbatlashgani va ularning O'zbekistonda islomiy bank xizmatini yo'lga qo'yishga istagi borligini aytmoqda. Demak, bu vaziyatni kuzatishda davom etamiz. Ozodlikning www.ozodlik.org veb-saytiga kirsangiz, islomiy banklar faoliyati xususida hozirlangan maxsus eshitirishlarimizni o'qishingiz va bu borada yanada to'liqroq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Ozodlikning qaynoqqina xabarlari Twitterda. O'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam-baqadam Ozodlikning Twitterdagi xabarlar lentasida kuzating. Eslab qoling, Twitterda maqola va lavhalarimizdan o'rin olmagan qiziq-qiziq gaplar ham bo'ladi. twitter.com Ozodlik radiosi. O'zbekistonlik kinorejissyor Rustam Obidovga buyuk shoir Alisher Navoiyning Samarqandda siyosiy qochqin maqomida yashagani haqidagi filmni suratga olish uchun izn berilmadi. Rustam Obidov kino uchun zarur bo'lgan 750 ming dollar mablag' va kinoda ishtirok etadigan 4 ming kishini kiyin yedirib ichirish uchun tijoriy homiyni topganini aytmoqda. Obidovning ozodlikka aytishicha Panoh deb nomlangan bu filmni suratga olish uchun mablag' mavjudligiga qaramasdan O'zbek kino davlat aksiyadorlik shirkati filmni suratga olishga ruxsat bermagan. Ozodlik bilan suhbatlashgan o'zbek kino mutaxassislari Alisher Navoiy haqidagi film ssenariysidagi dialoglar buyuk o'zbek shoiri va davlat arbobi yashagan davr ruhini bermasligi va Toshkent shevasiga yaqin tilda yozilganligiga e'tiroz bildirishgan. Alisher Navoiy nomidagi adabiyot institutining ssenariy bilan tanishib chiqqan mutaxassislari kino asardagi badiiy to'qimaning haddan ziyod bo'rttirilgani va foydalanilgan g'azillar xronometriyasi noto'g'ri ekanligiga e'tiroz bildirishgan. O'zbek kino mutaxassislari ssenariy qayta ishlash uchun muallifga qaytarilganini aytishdi. Navoiy haqida tarixiy kino olmoqchi bo'lgan kinorejissyor Rustam Obidov olim va mulozimlarning tijoriy kino haqidagi tasavvuri yo'qligidan noladi. Bir soatlik kinoga hamma butun hayotini masalan qo'yib bo'lmaydi. Bu bir. Kommersiyalik kino bu degan gap tomoshabin kiradigan kino bo'lishi kerak. O'zini kinoni o'zini qonunlari bor, o'zini qoidalari bor. O'shanga qarab yo qilinmasa bo'lmaydi. Tarixiy faktlar qatorida badiiy to'qima ham bor-da u yerda. Film bo'lgandan keyin badiiy to'qimasiz bo'lmaydi, hech iloji yo'q. Mana shu narsa hozir yo'l bermay turibdi-da. Ular taqrif beringlar dedi. Navoiy shunoslar badiiy to'qimaga bir narsa gap aytolmaydi. Mana shunaqa hozir hamma yo'l to'xtab turibdi. Men davlatdan bir tiyin ham olmasdan Navoiy kabi tarixiy shaxs haqida kino olmoqchiman, ammo izn berishmayapti dedi Rustam Obidov. Navoiy haqida kino yaratish rejasi Rustam Obidovda taniqli shoir Muzaffar Mirzoning Panoh qissasini o'qib chiqqanidan keyin paydo bo'lgan. Qissa Alisher Navoiyning Hirotdagi taziqlardan qochib, Samarqanddan panoh topgani haqida hikoya qiladi. Keyinchalik Muzaffar Mirzo bu mavzuni Sham va Shamshir romanida ham yoritdi. Panoh qissasida Navoiyning Samarqandlik Gulruxsor ismli qizga oshiq bo'lgani
bayon qilinadi. Kinorejissor Rustam Obidov kino ssenariyosi sog'ida shoir Muzaffar Mirzo bilan maslahatlashganini ham aytadi. Ideyasi shundaki, Samarqand ahli uni saqlab qolgan. Bitta qo'limga qissa tushib oldi-da, Panoh degan. Muzaffar Mirzoni qissasi, kichkinagina qissa. Menga o'sha juda ham yoqdi. Bizani xalqimizga shunaqa shoirga yordam bergan ekan degan fikr menga juda ham yoqdi. O'shanga qarab ssenariy yozdim. Rustam Obidovning Navoiy haqida film olishini umumiyatli olqishlagan Muzaffar Mirzo til va erkin talqin borasidagi tanqidlarni asosli deb biladi. Endi men Rustam aka bu fikrlarga mutlaqo qarshiman. Sababi til va adabiyot institutida fikrligini berishdi. O'zbek kino nimasi agentligi o'zining fikrini berdi. Fikr bo'yicha qayta ishlashdi. Endi bu murakkab tarixiy asar. Tarixiy asarda badiiy to'qima bo'lishi mumkin, lekin badiiy to'qima tarixiy haqiqatga yaqin bo'lish kerak. Tarixiy haqiqatga yaqin bo'lsa, bu hech qachon nima bo'lmaydi, chunki Navoiyni haqida biror bir film yozilsa, asar yozilsa, haqiqatga yaqin bo'lish kerak. Misol uchun badiiy to'qimani negizida haqiqat bo'lish kerak. Tarixiy dalil haqiqat bo'lish kerak. Navoiy hayoti o'zi va salaflar tarafidan o'ta aniq hujjatlashgan, shu ma'noda erkin talqin faqat bizni chaqirtadi deydi shoir Muzaffar Mirzo Ozodlik bilan suhbatda. Suhbatdoshga ko'ra, yaqin tarixda Sovet yozuvchilari Uyg'un va Izzat Sultonlar tarafidan yozilgan Navoiy spektaklidan o'rin olmuş chalkashliklar ko'pchilik ongida Navoiy haqida noto'g'ri tasavvur hosil qilgan. Navoiyning buyukligi, mutafakkirligi, avliyoligi ham shundaki, bu insonni hayotiga badiiy to'qimani o'zgartirib bo'lmaydi. Mana misol uchun Izzat Sulton, Uyg'un domla yozgan Navoiyda o'sha filmi ham bor, dramasi ham bor. Sezsiz bizni hozir bizni nuqtai nazarimizdan qarasak, bu soxta obraz o'xshaydi. Soxta obrazga, chunki Husayn Bayqaloq hayotda Alisher Navoiyni misol uchun ko'z ostiga olib qo'ygan nimasini haramga keltirishi bu ma'qulga sig'maydi. Biz Navoiy kabi ulug' siymo haqida kino olar ekanmiz, 7 o'lchab bir kesishimiz kerak deydi Muzaffar Mirzo. O'zbekistonlik kinorejissor Rustam Obidov esa o'zbek mulozimlari va olimlarining ortiqcha jiddiy yondashuvi erkin ijod jarayoniga xalaqit berayotganidan tashvish bildirdi. Agar biz bunaqa narsa qila olmasak, bu narsani ertaga bu qolib ketaveradi. Hech kim qilmaydi boshqa. O'tiraveradi shunaqa. Obidovga ko'ra, shunday andishalar bois 20 yildan buyon O'zbekistonda birorta ham tarixiy mavzudagi kino suratga olinmadi. 62 yashar kinochi Rustam Obidov menga "Sen kerak, mening yorim yolg'onchi" sovg'a filmlarini suratga olib, tijoriy muvaffaqiyatga erishgan Rustam Obidov Toshkentdagi Ustoz Majid Fayz studiyasining asoschisidir. Ozodlik to'lqinlarida siz endi esa Moskvadan olingan bir xabar. Moskvada noqonuniy muhojirlarni aniqlab qo'lga olish bilan shug'ullanadigan ko'ngilli drujinalar tashkil qilinadi. Bundan avval Rossiyaning boshqa mintaqalarida ham kazaklar va rus pravoslav cherkovi tashabbusi bilan shunday drujinalar tuzilganida inson huquqlari faollari bunday tendensiyadan xavotir bildirmoqda. Noqonuniy muhojirlarni aniqlab ularni tutish maqsadida maxsus ko'ngilli drujinalar tuzilayotgani to'g'risida Moskva meriyasi seshanba kuni e'lon qildi. Huquq faollari rasmiylarining bu tashabbusi inson huquqlari buzilishi va zo'ravonliklarga eshik ochib beradi deya tashvish bildirmoqda. Moskva hokimiyati ko'ngilli drujinalar tuzilganini rasman e'lon qilishidan bir necha soat o'tib, Rossiya poytaxtida shom tushgach, migratsiya patruli yozuvi tushirilgan qizil kamzul kiygan o'nlab drujinachi navbatchilikka chiqdi. Shundaylardan biri sobiq politsiyachi Aleksandr Kislitskiy Rossiyaning birinchi telekanaliga bergan intervyusida hokimiyat vakillariga bu borada yordam berishga chin ko'ngildan tayyorligini izhor qildi. Они задерживают граждан или просто, допустим, проверяют документы, а дружина оказывает вот помощь соответственно. Ular fuqarolarni ushlaydi yoki hujjatlarini tekshiradi, ko'ngillilar esa tegishli yordamni ko'rsatadi. Masalan, muhojirlar bilan tushuntirish ishlarini olib boradi yoki aytaylik, qochishga uringan paytda u orqasidan quvishi mumkin dedi drujinachi. Hozirda 300 dan ortiq odam ko'ngilli drujinachi bo'lib yozilishga ariza topshirgani aytilmoqda. Moskva hukumati jami 600 ga yaqin ko'ngilli topishga umid qilayotganini ma'lum qildi. Rasmiylarning iddao qilishicha, ko'ngilli drujinachilar ko'chaga chiqarilishidan avval sinchkovlik bilan tekshiriladi va maxsus tayyorgarlikdan o'tkaziladi. Agressiv shaxslar va ultramillatchilar drujinalarga qabul qilinmaydi demoqda rasmiylar. Biroq huquq himoyachilari hukumatning bu tashabbusidan xavotir bildirmoqda. Svetlana Ganushkina muhojirlar huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanadigan Moskvalik
taniqli faollardan biri. Я очень огорчена тем ростом ксенофобии в стране и в городе, который я наблюдаю. Mamlakatimiz va shahrimizda ksenofobiya kuchayayotganidan juda ta'assufdaman. Huquq-tartibot idoralari bu yoqda qolib, oddiy fuqarolar tomonidan amalga oshiriladigan bunday reydlar esa nimaga olib kelishi mumkinligi, ularda qanday jonbozlar ishtirok etishini tasavvur qilish mumkin xolos. Ular ksenofobiya, o'zboshimchalik, zo'ravonlik va jamiyatda bo'linishga hissa qo'shishdan boshqa narsa olib kelmaydi, dedi huquq faoli. Rossiyada ksenofobik kayfiyat ayniqsa urchigan va yiliga o'nlab noslavyan bo'lgan fuqarolar irqchilik bilan bog'liq zo'ravonliklar qurboni bo'ladi. Gannushkina kabi huquq faollari bunday drunalarning tashkil qilinishi faqatgina millatlararo taranglik oloviga moy quyishidan xavotir bildirmoqda. Moskva meriyasining xavfsizlik departamenti rahbari Aleksey Mayorov ko'ngillilar o'z mahallalarini kundalik ravishda patrul qilishlarini bildirdi. Uning aytishicha, drujinachilar bozorlar, qurilish obyektlari, sanoat inshootlari, savdo markazlari va hatto xususiy uylarda noqonuniy migrantlarni qidirish bilan shug'ullanadi. Lekin huquq himoyachilarini eng xavotirga solayotgan narsa ko'ngillilar drujinachilarga muhojirlarni qo'lga olib politsiyaga topshirish vakolatining berilayotganidir. Keyingi paytlarda Moskvada kazaklar drujinalari politsiya bilan birgalikda patrul xizmatiga chiqayotganini ko'rish mumkin. Rus pravoslav cherkovi faollari ham cherkov va qabristonlarni himoya qilish bilan shug'ullanadigan drujinalarni tashkil qildi. Bunga Pussy Riot feminist guruhining Moskvadagi Iso Masih cherkovida uyushtirgan punk performansi sabab bo'lgani vaj qilib keltirildi. Ozodlik to'lqinlarida siz shu o'rinda esa aziz tinglovchi O'zbekistonga oid ba'zi muhim xabarlar bilan ham qisqa satrlarda tanishib oling. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov turkmanistonlik hamkasbi Qurbonqulov Berdimuhammedovni Toshkentga rasmiy tashrif bilan kelishga taklif qilgan. Interfax Qozog'iston agentligi bergan xabarga ko'ra, Karimovning O'zbekiston qo'shni Turkmaniston bilan to'laqonli muloqotni rivojlantirishga katta ahamiyat qaratadi degan so'zlardan iqtibos keltirilmoqda. Ikki davlat rahbarlari seshanba kuni telefon orqali suhbatda bu mavzuda suhbatlashgani xabar qilindi. Qirg'iziston tashqi ishlar vaziri Erlan Abdildayev 11 fevral kuni O'zbekistonning yangi favqulodda va muxtor elchisi Komil Rashidov bilan uchrashib, undan ishonch yorliqlarini qabul qildi. Bu haqda Qirg'iziston Tashqi ishlar vazirligi bergan xabarga ko'ra, uchrashuvda Qirg'iziston vaziri ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni rivojlantirish Bishkek uchun ustuvor masala ekanini ta'kidlagan. Londondagi qarorgohda 4 mart kunidan boshlab bir hafta davom etadigan kimoshdi savdosida o'zbekistonlik 4 nafar rassomning asari sotuvga qo'yiladi. Sotuvga qo'yilgan asarlar orasida Isir xalq rassomi Rahim Ahmedov mo'yqalamiga mansub rang tasvir asari ham borligi aytilmoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekistonga oid ba'zi muhim xabarlar bilan tanishdingiz. www.ozodlik.org veb-saytiga kirsangiz, bu xabarlar, shuningdek, bu xabarlar orasida ayrimlari bo'yicha tayyorlangan lavhalar bilan ham tanish bo'lasiz. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 602 612 713 +420 773 267 230. Ana shu telefon raqamlariga 13 fevral kuni bo'lgan murojaatlardan ba'zilarini tanishtirishga o'tamiz. Tinglovchi Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanidan bog'langan va o'zini 38 yoshli Novvoy Alimurodov deb tanishtirgan tinglovchi o'zi yashab turgan hududda oziq-ovqat do'konlari plastik kartochkalar orqali savdo qilmayotgani, sotuvchilar bilan haqtalashgan xaridorlar esa haqoratlarga uchrayotgani haqida so'zlab berdi. Xususan uning o'zini esa do'konlardan birining egasi kaltaklagani haqida gapirdi. Yakkabog'da savdo qilish uchun do'kon bozoriga boruvdimda, plastik bo'yicha 10-15 ta magazin kirdim, plastik savdo qilmaymiz deyaptida. Oziq ovqatlar kiryapmanda. Oxiri 10-12 magazinga borib, aytdim, savdo qilyaptida, plastik savdo qilmaymiz bizlar deydida. Nima uchun qilmas ekan? Aslida yog'ini hech kim aytmayapti, plastik ishlatmaymiz deydi. Keyin men surishtirganimdan keyin, eshityapsizmi? Ha, eshityapman, aha. O'g'illariga aytib, ikkita ishda o'g'illariga aytib, bolalarga men bozor bichasi qarab, rosa o'zimdan ketganimcha urib, ishonalarimga qattiq masalan urib, plastikni, mana plastik kartochkalar apparatini men rosa urishdi ular. Kim urdi, kim? Shu magazinimda, do'konda egasini plastikni savdo qilmasan deganim uchun meni o'g'illariga aytib, yo'qotmoqchi deyapti, tashqariga chiqar deyapti. Opa, hammani haqoratlab, bir xil ayollarni haqoratlab chiqaradi magazin mudirlari. Plastik olmaydi. Odamlar qo'lida plastik ko'tarib yuribdi. Lekin yakkabog'da plastik, hamma qo'lida plastik.
hiç kayıga olmaydı bu, kabul etmeydi. Ben magazinge onunla borsanız, yağlarımın, tahta yağlarımın, şekillerden payaka diyeceğim. Çünkü magazinimizde satı yaptı, şuna payaka diyeceğim, öyle plastik diyeceğim. Ama hazır, onun ağır ahvalda bence de yoksun. Yaka çıkayıp, deyaka çıkayıp, hiç kim peynemegenliğe ağırı bilmediğim soruda şöyle bir ıltımat kılayım, o da kim kimlerdi ıltımat kılıp, bu pazarlığa ıltımat kılamayken. Sizin işiniz boyunca Melisa cinayet açtı mı? Ben İçkişli Vazirliğe çıkamayın ki, işte 3 yaşında 2 yaşında bir kısa gana yuvası çıkardım. Yüzüm abi şartta az yuvasım, hani taşkın edilen yönde dedim. Bu minge küçüğüne kısa kılacağı, bu bir kit, hiç neyse bunu hep de doğartır yani. Fakat geldi 3 yaşında üstünde şunlardı. Ben de ülemizi yaptım, cennet geriye ulaşılmayayım dedi, 3 yaşında kalkılak. Demak bu Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanidan bog'langanini aytgan 38 yoshli nonvoy Ali Murodovning murojaati edi. Ozodlik bu murojaat bo'yicha surishtiruv o'tkazishga harakat qiladi. Yana bir tinglovchi esa Samarqand viloyati Samarqand tumanidan bog'landi va o'zini Manushehir deb tanishtirdi. U O'zbekistonda elektr ta'minotidagi cheklov rejimining hamma uchun barobar emasligidan gap ochdi va xususan o'zi yashab turgan hudud misolida so'zladi. Cheklanish bor, to'g'rimi? Elektr ta'minotida cheklanish. Lekin hamma joy mesela ayrım ben olarak farklı hatta mesela özümüzde hem mesela kısaklarda yaşlı, umman özgürlüksüz belirleri bırakırlarda umman diğeri belirilmeydi. Yani hem çekilim hem de gelip kılmaz demokçu musunuz? Ha, hud dışına kadar demokçu ben. Siz yaşayıp durgan cahinin namını mı? Andijonli mahalle, Samarkand tumanı. Siz yaşayıp özgürlüksüz belirleyken mahallenin namını mı? Mesela Navobot degan joyda yaxshi berilarkan. Shu bilan shu Samarqand tumani million atrofidagilarni aytyapman men. Bu yerda aytishlaricha 15-16 soat berilarmish. A sizlarda 4 soatdan-a? Bizlarga 4-5 soat. Mana misol uchun hozir kecha 6 soat ishgani mana hozirgacha deyarli berilgani yo'q. Buni kimdan so'rab, bundan so'rab, hech kimdan so'rash foydasi yo'q buni. Mana shu masalan bir o'rganish kerakmi degan ma'noda aytyapti bu sizga. Samarqand viloyati Samarqand tumanidan bog'langan Manushehir ismli tinglovchining murojaati edi. Bu savol Ozodlikka ko'p bor kelib tushgan va Ozodlik xodimlari hozircha elektr ta'minoti bilan shug'ullanuvchi idoralar mutasaddilaridan bu borada aniq javob olishga muvaffaq bo'lgan yo'q, ammo urinishda davom etadi. Ozodlikka Rossiyadan bog'langan Abdulaziz ismli tinglovchi esa o'zi yashab turgan hududda mehnat muhojirlarga bo'lgan noqonuniy munosabatdan gap ochdi. Rossiyani boshqa joylariga qaraganda qonunlari ko'pam bunaqa e'tiborda yo'qda. Endi boshqa joylarda propiska masalasida propiska tugasa, borsa cho'zib berishi mumkin. Endi patent chiqqandan keyin 2011-yil patent chiqqan. Patentda migratsiya bo'yicha migrantlar kelib ishlaganda patent olib 1000 so'mdan oyiga to'lanadi-da. 1000 so'mdan to'lagandan keyin bo'ldi, o'sha patent propiskani o'rnini bajaradi. Qoida bo'yicha shu, lekin boshqa shaharlarda patenti bor odamlar yashagan joyini o'zgartirsa, propiskasini o'sha boshqa o'zgartirgan joyiga pasport stolidan qo'yib beradi patent asosida. Yakutskida nima bo'lsa ham migrantlarni ushlab olib ishtirof solish qoidasi bor-da. Buni dokumenti, patenti bormi, yo'qmi, qizig'i yo'q. Ushadami bo'ldi, sen bu yerda ishlashing kerak emas, patent bor-ku desa yo'q, sen boshqa joyda ishlashing kerak, ishlayapman, xo'p, yuk ko'taradigan guruschimi, boshqami, nima bo'lsa ham oborib faqat shu shtraf to'latishlik bilan ovora. Qancha shtraf to'lash kerak? Shtraf 2000 rubl. Dollarda 66 dollar bo'ladi. Shtraf bir marta to'lanadimi yoki har gal tutib olganda shtraf to'lab turaveradimi keyin? Yo'q, bir marta to'lab shtrafni hozir olib ketib to'latyapti. Melisa ko'chadagi Melisalar ham ushlab olib ketib, propiska qani, propiska yo'q. Ama patenin var deyse, patenin boyan bilen propisken yok deydi. Kanun yenge çıktı. Bu kanun yenge çıkkandan kegin, migrantlar hiç kanaka ayıp dörk sabırlanmaydı ki. Bunge muhlet veriliş gerek. Bir ay mı, iki ay mı, üç ay mı? Çünkü muhlet içi de hemen propiske kısın deyiş gerek. Onun üstüge bir cahit abı propiske kısa, bir yerde köpçülük duradı deyip, bir yerde teşhiramız deyse. Devlette özünü has propiskeye koyup veren gazete insansı boğmasa. Özünü bir tashkiloti bo'lmasa, migrantlar qayerga qo'yadi boshqa? Boshqa nima qiladi? Rossiyada yurgan mehnat muhojirlari, xususan o'zbekistonlik muhojirlarning hayotiga oid muammo bilan bog'langan Abdulaziz ismli muhojirning murojaatlarini eshitdingiz. Erkin mikrofonga buguncha mana shular eslatamiz. Ushbu rukun ostida bildirilgan fikrlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. Plus 42-06-02-61-27-13 yoki 42-07-73-26-72-30.
Endi esa bahs maydonining navbatdagi soni, bugungi yoshlar orasida navoiyxonlik darajasi qanday degan savol xususida tinglovchilar o'rtasida borgan bahsni tinglang. Assalomu alaykum. Ozodlik to'lqinlarida bahs maydoni eshitirishi bugungi mavzumiz juda ham bir go'yoki oddiyday tuyuladi, lekin buning tagiga qarasangiz juda bir chuqur bir ma'nosi bor. Ya'ni o'zbekistonlik yoshlar bugun Navoiyni qanchalik bilishadi? Mana kuni kecha 9-fevral kuni Hazrat Mir Alisher Navoiyning 572 yilligi O'zbekistonda nishonlandi, tantanalar bo'ldi, tadbirlar bo'ldi. Biroq mana shu tadbirlar shunchaki rasmiyatchilik uchun o'tkazildimi yoki haqiqatan ham shu odamlar o'z ko'ngillaridan istab Navoiyni yodga olishdi, Navoiydan g'azallar o'qishdimi? Umuman bugungi yoshlar Navoiyni qanchalik taniydi, Navoiyni qanchalik biladi, Navoiyni qanchalik o'qigan? Ular faqatgina shu 5-sinfdagi g'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emishdan nariga o'ta olishganmi yoki yo'qmi? Ana shu vaqtda bugun bas maydonimiz eshitirishimiz, ana shu vaqtda bugungi eshitirishimizda o'qituvchilar Sirdaryo viloyatidan Bobur Domla hamda Toshkent viloyatidan Murodjon Domla qatnashadi. Shuningdek, yoshlar qatnashadi. Toshkentdan Alisherbek 34 yoshda hamda Farg'onadan 27 yoshli Sarvarbek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birinchi savolni men domlalarga bermoqchiman. Bobur Domla, mana shu Navoiyning tug'ilgan kunlarini nishonlash, mana shu tadbirlarni o'tkazish qanday? Bu endi bir kampaniya bozlikmi yoki haqiqatan ham odamlar, yoshlar o'zi sevib shu kunni kutishadi yoki Navoiyni eslashadimi? Marhamat. Endi sabrlarga bu Navoiyxonlik kunlarini o'tkazilishi menimcha, bu mening o'zimning shaxsiy fikrim, shu yilda bir marta Navoiyni eslaymiz, shu Navoiy tug'ilgan kunida. Bu kompaniyalik tadbir ekan. Shunaqa ma'naviy tadbirlar o'tkazilyapti. Ma'naviy ishlar qilinyapti degan hisobotlar berilishi uchun qilinyapti. Biz nazarimizda Navoiydan juda uzoqlashib ketganmiz aka. Aha, rahmat. Juda uzoqlashib ketganmiz deyapsiz, lekin bu kalik Murodjon Domla bu fikrlarga qo'shilmaydi men nazarimda. Shundaymi Domla? Navoiy o'zbekistonlarda tug'ilganida yuki ham ishlatilgan faqat maktab o'quvchilari shu bir o'sha g'urbatda g'arib shodmon bo'lmas g'azaldan qo'shilgandegan fikr yuradi, lekin man bu fikrga qo'shilmayman. O'zbekistonda albatta maktab o'quvchilari o'rganadi Navoiyni, mana tugan kunlar arafasida tadbirlar o'tkaziladi, mana O'zbekiston televideniyasida mana bir turkum eshittirishlar beryapti. Man o'shalarni tomosha qilib kunlar guvoh bo'ldimki, maktab o'quvchilari albatta Navoiy ijod to'g'risida bira fikrlaydi, ijodda ko'p namunalar bilan biladi. Albatta Navoiy ijodini maktab o'quvchilari ham biladi, yaxshi biladi. Alisherbekdan so'rayman. Alisherbek, mana Toshkentda yashaysiz, Navoiy Bobur Domla aytyaptilarki ancha uzoqlashgandek, Murodjon Domla aytyaptilarki yo'q, uzoqlashgan yo'q. Endi meni fikrim shunaqaki, uzoqlashgan desam noto'g'riroq bo'lar, balki uzoqlashgan emas, lekin e'tibor baribir kamroq deb o'ylayman. Masalan, Alisher Navoiyga tegishli bo'lgan demak kitoblarni chop qilib yoki masalan uni darsliklarga kiritish faqat bir rasmiy bo'lyapti deb o'ylayman va o'shani demak kengroq ma'lumot, kengroq bir yursinda olib borsa, masalan Navoiyxonlik kechalari o'tkazsa, masalan televideniyada, radioda o'sha she'rlardan o'qib, ilgari shunaqa bir ko'rsatuvlar bo'lardi, hozir shunaqa narsalar yo'q-da, radiolarda ham. Mana shu nuqtai nazardan e'tibor kamroq deb o'ylayman. Ya balkim yanglishibmanmi, men bir necha marta men o'zim qiziqaman Navoiy ijodiga, shu boladan jihatdan so'rasam ular yo'q-ula bilishmaydi nagadir. Mana yanglishyapsizmi yo'qmi, keling endi Sarvarbekdan so'raylik Farg'onadan. Sarvarbek? Ho'p, eshitaman. Eshityapsizmi mana gaplarini? Hozirgi akada ham shu Toshkentlik gapirayotgan ekan, bo'lsa kerak emas, aniq shunaqada endi hozir. Ko'p yoshlar umuman Navoiyni bilishmaydi. Qachon tug'ilgani, kimligi. Men ham masalan hozir to'g'risini aytadigan bo'lsam, unchalik yaxshi ma'lumotga ega emasman Alisher Navoiy haqida. 5-sinfda siz aytmoqchi, 5-sinfda o'qiganmiz. Shu bo'yi qaytib u haqida kam gapirilganmi bilmayman.
Balki o'zingiz yaxshi o'qimagandirsiz maktabda. Balki bo'lishi mumkin, lekin ko'pchilik shunaqa da, baribir hech kim bilmaydi. Bugun ko'pchilikdan shu haqida so'radim. O'zim sizlarga telefon qilishdan oldin ham ko'pchilik haqiqatan hech narsani bilmayapti bu haqida. Men aniq shunaqa deb o'ylayman. Hozir hammani fikri xayoli shu internet bo'lib qolgan hozir. Yoshlarning ko'pida hammasida qo'lda telefon, Odnoklassniki. Alisher Navoiyning kitobini o'qigandan ko'ra birovni statusini bezatganlari yaxshiroqda. Aha, bu mavzuga yana keyinroq qaytamiz. Hozir Murojjon domlarning shaniga, yana o'sha kishining adresiga gaplar bo'lyapti. Demak, maktabda o'zi yaxshi o'qitilmayapti Alisher Navoiy deyilyapti. Shundaymi Murojjon domla? Maktablarga Navoiyni o'qityapti. Bilmaydi, o'qitilmaydi degan fikrga qo'shilmayman. Lekin O'zbekistonda mana o'qityapti. Navoiyni albatta yaxshi o'qishini yaxshi biladi, ijodi bilan albatta. Bobur domla, eshityapsizmi? Mana Sarvarbek bir ajoyib nimani mavzuga turtki berib qo'ydi. Mana so'nggi paytlarda dedi, shu Navoiyning bir g'azalini yoki bir rivoyisini o'qishdan ko'ra yoshlar shu ijtimoiy tarmoqlarga kirishni afzal bilishadi dedi. Shundaymi? Bu gapda Sarvarbekning fikriga qo'shilmasdim nega. Bu haqiqatan İstimai tarmaklardan bunlar neler bir okusuna kuda buladı. Benimki mayda çizek yaptılar. Harkıl, sevgi muhabbet olsun, sevgi neler bu fikri. Lekin Navoiyni hakikaten bilmezsizler bugün bu morgen sadrına gel. Yeni mezunu birlikte onlar neydi bir mi? Ha, merhamet. Yine ki bilişmeyiz. Yeni bunu ya, oğlu okuldu da dans edilirken için bilmem ne sadrına gel. Birinciden domlalarning o'zi Navoiyni yaxshi biladi. Men yaqinda bir domla bilan gaplashdim, juda bir yaxshi kitob yozibsiz, juda tarixi to'g'risida endi. Shunda siz domla aytdiki, olim odam juda ajoyib yozishgan ular, qozoqlar yo'ldoshi degan olimlar. Bu hozir kitob zo'r yozganmiz, bular domlalar kitob o'qimasa, yoshlar qayerda o'qiydi menga shunaqa deb aytdi. Ikkinchidan, Navoiyni agar menga fikrim, mana shu mo'jiza yuz berib agar mabodo Navoiy tirilib ketganda edi, bugun o'zini shu avlodlarini mana shunday bir nochor, og'ir ahvolga tushib qolgandan dod solib yig'lagan bo'lardi aka. Gapni to'g'risini aytishimiz kerakda, o'zi 20 yildan beri yolg'onni gapiraverib, yolg'onni aytaverib, o'zi jonimizni ham tez ketdi aka. Chunki shu yerlarda ahvoli ham bir tiyinga qimmat, domlalarni ahvoli ham bir tiyinga qimmat. Bugungi oliy o'quvchi haligacha oladigan bo'lsak, Ya'ni ilmi ma'rifatga bo'ladigan e'tibor ortidan shunday bir buyuk daholarga bo'lgan e'tibor susaydi demoqchimisiz? Shunday demoqchiman. Alisherbek, siz nima deylaysiz? Haqiqatda shunday bo'lyaptimi? Masalan, so'nggi paytlarda bu juda ham bir nozik masala, chunki bu o'zbeklarning qadriyati masalasi, o'zbeklarning zehniyati masalasida shu klassiklarimizga murojaat qilish, klassiklarni o'rganish avvalga nisbatan hozir chekinilganmi, shu narsa unutilganmi? Albatta, yuqorida aytib o'tilgan fikrlarga, domlaning gaplariga qo'shilaman. Albatta, chekinish bor. Ilgarigidek tinglayapti deb o'ylayman. Alisher Navoiyning hayoti, ijodi. Endi haqiqatda siz o'zingiz to'g'ri gapirib o'tdingiz. Alisher Navoiyni buni adabiyotga qilgan bir hissasi bir bo'lakdi. Lekin umuman mana shu o'zbeklarga qilgan bir hissasi endi o'zbek adabiyotining asoschisi deyiladi-da Alisher Navoiy. Ha, o'sha kelib chiqishimizga bir asoslariga qo'pol qilib aytganda, Alisher Navoiy bizlarni hozirgi sal o'zgargan bo'lsa ham, hozirgi kundagi nutq tilimizni bu qilganda asosni egallagan deyiladi-da, hozirgi turkiy tilni asosga o'xshatadi-da o'sha vaqtlarda. O'sha asosga egalib jabduq solgan odam deb aytilar ekan, Ahmad Qoshqariyevdan keyingi bir daho sifatida qaraladi. O'sha nuqtai nazardan mana shu tomonda men o'ylaymanki, juda muhim narsa deb o'ylayman Alisher Navoiyni ijodini o'rganish va yoshlarga demakki ko'rsatish va bu umuman insonni qanaqa inson bo'lish kerakligini, insonni bir ezgulik nimaligini, bir mana shunaqa tushunchalarni o'zini asarlarida juda ham bir yuksak ortgan odamda. O'shaning uchun bu manimcha juda muhim deb o'ylayman va oxirgi yillarda man nazarimda shu narsaga e'tibor sal kamroq bo'layaptimi degan bir fikrdaman.
Endi bunga balki yoshlarning o'zi sababchidir. Masalan, aytaylik, Navoiyni o'qimayman deb aytayotgan Sarvarbek sababchidir. Sarvarbek, nima deysiz? Endi hozir domlalarning gapida ham jon bor-da. Hozirgi domlalar aytdi, domlalarda o'zida ham yaxshi bilmaydi. Balki bizga o'sha paytda yaxshi o'qitishdi, bilishmagandir. Endi bilmadim, bitta men deb biladigan bo'lsam, ko'pgina yoshlarga ahamiyat beradigan bo'lsa, ko'chada ham, boshqa joyda ham Alisher Navoiy haqida birov bilmaydi, men 90% garantiya beraman, 90% yoshlar shu kollej, institut o'qiyotgan yoshlar bilmaydi. To'liq bilmaydi Alisher Navoiy haqida. Endi ismini, shoirligini bilishadi-yu, lekin u haqida to'liq ma'lumotga ega emas-da ular. Bobur domla. Mana 90% yoshlar hozir bilmaydi deyapti. Endi qarangda, shu bizni bas maydonimizga bir nima kelgan, shart kelgan. Shunda aytilganki, hozirgi yoshlarning shu Navoiyni bilmasligi, shu buyuk ajdodlarini ijodini bilmasligi bu milliy fojia, milliy tragediya degan. Shu darajaga bordikmi o'zbeklar? Qadirnaga, men bir 2 yil bo'ldi Toshkentga bordim-da, bir filolog domla bilan gaplashdim, o'zi andijonlik ekan. Juda bir bilimli, o'qimishli, ziyoli inson ekan. Ikkalamiz bir yarim soat miriqib suhbatlashdik. Men shu domladan men so'radim. Nega bu ahvolga tushib qoldik? Nega o'qimishlilik kamayib ketdi? Nega hozirgi yoshlar kitob o'qimaydi? O'zini buyuk o'tmishini, tarixini bilmaydi deb so'raganimda aytdiki, men aytdim, Toshkentda ham shu ahvolmi dedim. Keyin u domla aytdiki, xuddi shu ahvol, siz xafa bo'lmang, bizni ham shu dedi. Filologiya fakultetining studentlari Abdulla Qodiriy deb o'tgan kunlardan Mehrobdan Chayonini 4 yil o'qib bitirmasdan chiqib ketyapti dedi. Sabab ular dedi, o'sha birinchi kursga kirgandayoq oldiga oyligi yuqori bo'lganligi uchun Melizaga ishga kiraman, SMBga ishga kiraman deb maqsad qo'yib kiryapti dedi. Shu tariqa Abdulla Qodiriyni o'qimasdan bitirib chiqmayapti. O'zbekni eng nasrini o'sha zamonda domla hozir uzilib qoldi. Man u kishini ulaguncha Murodjon domla aloqadamisiz? Ha, aloqadaman. Ha, mana aytilyaptiki, mana shu domlalar yaxshi o'qitmayapti va bu Navoiyni bilmaslik va shu biz buyuk ajdodlarimizni bilmaslik bu milliy fojiaga aylanib boryapti O'zbekistonda deyapti. Shu darajaga yetdikmi? Siz nima deysiz? Endi man bu fikrga unchalik qo'shilmayman, juda Navoiyni bilmaydi deyishni noto'g'ri. Bu albatta u O'zbekistonni maktablari juda yaxshi yo'lga qo'yilgan ta'lim tizimasi. Maktablarda Navoiyni juda yaxshi biladi, o'rganadi. Biladi, yaxshi biladi. Men mana shu fikrga juda qattiq e'tiroz bildirgan bo'lardim. Hozirgi maktablar to'g'ri, chiroyli bezatilgan bo'lishi mumkin. Ali oddiy so'z bilan aytganda yuzi yaltiroq, chiqqatroq bo'lishi mumkin. Chunki hali yuqorida siz aytib o'tdingiz, o'sha hozirgi maktab o'quvchilari albatta g'arib olmoq buni o'tmishdan nari o'tmaydi deb. Siz shunaqa deyapsiz, lekin ko'pchilik bolalar mana shu g'azalni ham oxirigacha aytib bera olmaydi. Hozir juda bolalar boshqacha. Masalan, bizda o'qigan paytlarda o'sha sobiq ittifoq davrlarida demak, o'qitgan bir o'qituvchilar bizani o'qitganda, ular o'qitganda men hali yuqorida aytib o'tdim, ochiq bo'lardi-da, o'sha ochiq darslarga har bitta o'quvchi bitta g'azal yodlab kelardi. Joyda bir ochiq dars bo'lardi. Juda boshqacha bo'lardi. Kechalar o'tkazilardi. Hozir bola unaqa emas, to'g'rimi? Fikringizga anaqa qapovmiz, lekin menimcha fikringiz noto'g'ri. Murodjon domla, eshitdingizmi? Shu xalq aytdiki, o'sha xalqni ichida shunaqa gap yuradi, lekin mana shu o'quvchilar bilmaydi, o'sha mashhur o'sha g'urbatda g'arib shodlon bo'lmas emishdigan Ruboyisdan boshqa Ruboyni bilmaydi maktab o'quvchilari degan fikr yuradi, lekin unchalik bu to'g'ri emas. Lekin maktab o'quvchilari ham albatta Navoiy ijodini biladi, g'azallari, Ruboylarni yoddan biladi, ijodi bilan albatta tanish. Lekin bilmaydi degan fikr unchalik to'g'ri emas. Domla, sizni o'quvchilaringiz hammasi, masalan, o'quvchilaringiz hammasi shu g'urbatda g'arib sodmon emas emishdi, to'liq biladimi? Shunga kafolat bera olasizmi siz o'zingiz? Mayli, hammasi ham emas, deylik, hech bo'lmasa shu sinfingizdagi yarim bolalar shu yerda biladimi?
Albatta o'quvchi hammasi biladi, ha. Endi yo hammasi endi bilishi juda ham qiyin endi, masalan, bejo'masa 90% deng. Endi biladi-da, albatta. Statistika. Yo, o'zi Domla ham o'ziga ishonmayapti hozir. Domla ishonmayapsizmi o'zingizga? Yo, nega ishonaman? O'quvchilaringiz biladi. Abi, ijtimoiy tarmoqlarga kirib ketishyapti hozir, Navoiydan ko'ra o'shani o'qishyapti deyishyapti-da. Bunga nima deysiz, Murodjon domla? Endi bunaqasi ham bor albatta. Navoiy ijodini endi o'rganayapti-yu, lekin mana shu Navoiy ijodini o'rganish uchun o'quvchilar orasida qiyinchilik ham tug'ilyapti. Menimcha shu Navoiy asarlari lug'ati ustida ishlash kerak. Shu maktablarda ham o'sha lug'at ustida ko'proq ishlash kerak menimcha. Manimcha o'qituvchilar ham oxirgi kunlarda o'zlari kitob ham tiklamay qo'ydi shekilli. Juda kamda hozir kutubxonalar, masalan, kutubxonalarda o'qiydigan odamlar umuman men to'g'risi ko'cha-ko'yda ham boshqa joyda ham hech qayerda hech ham to'g'ri kelmay yoki eshitib ham qolmayman birorta kitob olib, birortasi o'qiyotganini. Endi kutubxonalar kam desek, menimcha noto'g'riroq bo'lar, menimcha kutubxonalar yetarli. boshqa bir muammolar bunga, ijtimoiy bir muammolar bunga bir turtki bo'lyapti, qalashyapti deb o'ylayman. Masalan, kutubxonalar, maktab, hammasi mana joyda, lekin o'shani o'qish uchun kutubxonaga borish uchun nima kerak, ya'ni vaqt kerak yoki masalan imkoniyat kerak. Mana shu narsalar, mana shu nuqtai nazardan menimcha muammo vaqt bor. Nimaga yetmaydi vaqt? Qarang, vaqt internet kafelarda o'tirishib, masalan, kirsangiz, masalan, to'liq o'chib turadi Odnoklassnikka, hamma internet kafeda qizlar, bolalar, yosh, masalan, talabalar kirishib o'sha yerda soatlab o'tirishga vaqt topadi-yu, nimaga o'sha 5 minut vaqtda o'sha kutubxonada birorta kitob o'qishga topmaydi. Mana shartda yozishyaptiki, hozirgi yoshlar Navoiyni emas, Ummon bilan Shohirxonni bilishadi. Mana bir boshqa muallif yozadiki, men Hanuman, Mahabqorat, Jumanakalar va Sulton Sulaymon xon hazratlarini juda yaxshi bilaman hamda taniyman deb yozadi. Nima uchun mana shu televideniya mana shunaqa aytaylik seriallarni qo'yadi? Nima uchun aytaylik mana shu Navoiyga bag'ishlangan yaxshi yaxshi kinolar bor, o'shalarni qo'ymaydi? Nima uchun? Bobur domla, eshitaman. Ha, siz eshitib turibsiz mana fikrlarimni. Endi bular bularning ichida eng yoshi ulug'i o'zingizsiz. Navoiy va zamon aytaylik, qanchalik bir-biriga mos kelyapti? Navoiyning o'g'itlari-yu, Navoiyning aytganlari va bizning zamon. Sabrlaga mana Navoiy juda o'sha millatimiz tarixida buyuk o'rin tutgan shaxs, o'sha Husayn Boyqaro o'zini ta'sirini o'tkazib, davlatda adolat, haqiqat, qaror topishiga juda katta xizmat ko'rsatgan shaxs. Endi mana hozir men Navoiydan bitta bir misra she'r o'qimoqchiman, Nasriddin aka. Juda yaxshi bo'lardi, marhamat. To xirsu havas xirmani barbod o'lmas. To nafsu havo kasri barasbod o'lmas. To zulmistan jonida bedod o'lmas. El shod bo'lmas, mamlakat obod bo'lmas. Toki biz mana shu 20 yil davomida ijtimoiy siyosiy hayotimizda yo'l qo'ygan xato kamchiliklarni to'g'rilamas ekanmiz, hayotga real qaramas ekanmiz, Navoiy bizga yaqinlashmaydi, Navoiy bizdan uzoqlashib boraveradi. Meni fikrim shu narsaga. Xuddi shu kunlarni Navoiy bilgandek yozganda shu narsani. Toki nafs xor bo'lmasa agar hech narsa bo'lmaydi. Chunki bugungi hozirgi o'zbek jamiyatida shuni biz ko'rib turibmiz-da. Masalan, nafs qurbonlarini, boylik qurbonlarini hamda odamgarchilikning, odamiylikning odamlardan uzoqlashganini ko'rib turibmiz. Murodjon domla, shundaymi? Navoiyni o'rganish bu albatta bu qaysi zamon bo'lishi qat'iy nazar, albatta Navoiy o'rganish kerak, Navoiydan o'sha insoniylikni, odamiylikni o'rganishimiz kerak. Rahmat. Hozirgi zamon shunaqa bir fikrlar bor, mana zamon o'zgardi, Navoiyga hech kim murojaat qilmay qo'ydi, Navoiyni o'rganmay qo'ydi degan fikrlar bor, lekin o'rganish emas, o'rgatish kerak, yaxshi o'rgatish kerak. Bular ham endi imkoni boricha o'rgatyapti, domlalar ham albatta qarab turishgani yo'q. Xo'p, albatta.
Rahmat sizlarga. Demak, bugungi bas maydonida Bobur domla, Murojon domla hamda yoshlarimiz Alisherbek Toshkentdan hamda Sarvarbek Farg'onadan ishtirok etdi. Basni men Sadirdan nashr olib bordim. Endi bu yog'ini tinglovchilarning o'zlariga havola qilamiz. Qani ular sizlarning fikrlaringizdan kelib chiqib nima der ekan. Rahmat, salomat bo'linglar. Sizlarga ham sog' bo'linglar hammalaringiz. Rahmat. Ozodlik to'lqinlarida shu bilan kechki dasturimizning birinchi qismiga yakun yasaymiz. So'nggi bir soat davomida Pragadagi studiyada men Barno Anvar ham suhbat bo'ldim. Ushbu to'lqinda tinglaganingiz barcha mavzudagi lavhalarni veb-saytimizdan topasiz. Veb-saytimizga marhamat qiling. Suhbatimiz biroz so'ngra 864 o'rta to'lqinga ko'chadi. Xayrli oqshom.